Qizg'ona, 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 oshig'ingman telbang. Stop. Barchaga assalomu alaykum. 10-iyun kuni Talant Show hamda Best guruhini ajoyib shou konsert dasturi bo'lib o'tadi. Jim, jim yurak, so'rama uni, jim yurak. Stop. Konsertda Best guruhdan tashqari yulduzli san'atkorlar ham sizlar uchun qo'shiq kuylaydi. Aynan shu konsertda sizlarga yangi-yangi premyeralarni taqdim etamiz. Tog' qo'ynida daraxta, daraxta, isming yozilgan daraxta. Talant Show hamda Best guruhini konsertiga iTicketdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin. To'ppa to'g'ri. Agarda iTicket ilovasiga tushunmasangiz, bemalol mana shu telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Yoki saroy kassalarida xarid qilishingiz mumkin. Eng yaxshi joylari juda oz. Shoshiling. Shoshilinglar. Soniya sayin nafasim tiqiladi, alamim ichimda qiladi tinmay isyon, bilmay. O'rtoqlar, sizlar bilan Kamina ham o'sha kuni birga bo'ladi. Kelinglar, sizlar uchun bomba yangiliklarimiz bor. Hammanglarni kutamiz. Kelinglar.